shayton aytar ekanki parvardigor bu bandalaringga nima bo'ldi nega mani malomat qilib nega mani la'natlayapti sani aybdor deb sani bilyapti shu yo'lda olib kelib qo'ygan shayton aytar ekan birortasi chiqsin bittasi chiqsin qora olgani odam o'ldirgani aroq ichgani zino qilgani pohishalik qilgani birovni urgan birovni so'kkan birovni moliga xiyonat qilgan tarozidan urgan bittasi chiqsinda mani barmog'imni izi badaniga tekkani bo'lsa man agar bularni shu gunohga sudrab olib bo'lsam yelkasidan itarib olborgan bo'lsamu barmog'imni izi shularni badaniga tushgan bo'lsa отпеchатki пальчаsi bo'lsa mani nima qilsang qilaverdi topsin bittasi esimda mani sudrab olib borunding olib uchun man zino qildim man pohishalik qildim degan bo'lsa aytsin ekan kim ayta oladi qani kim mana qo'lingni izi turibdi de badbaxt deyolamizmi kim aytoladi qayerda qo'limizni izi bor haliyam qaytmaymizmi do'st tomonga endi uni dushmanligini mana bildik haliham qaytmaymizmi shu gapni eshitib ham endi bugun namozga o'tmaysizmi sajdaga o'tmaysizmi masjidga yurmaysizmi shu gapni eshitib ham shu gapni eshitib ham cho'ntagizda sigaretni ushlab o'tiribsizmi shu gapni eshitib ham nosvoyiniz bormi hozir tovba yo'qmi qaytmaysizmi bugun ham vaaniuduisroto bandalarim mangagina ibodat qilinglar mana shu to'g'ri yo'ldir deyapti alam ahad ya bani adama alla ta'budu ahadiauyshyt man sizlarga ogohlantirganman sizlar lekin bu ogohlantirishligimni mensimadinglar kamsitdinglar e'tibor qilmadinglaraxir u silardan oldin qancha insonlarni bu shayton yo'ldan ozdirganini ko'rmadinglarmi ko'rdikku mahallada qancha sharmanda bo'lgan oilalar bor qancha sharmanda bo'lib yurgan insonlar bor shu yoshga chiqib ichib yurgani bor kayf safo qilib yurgani bor shu yoshga chiqib hali zinodan qaytganlari yo'q oilaga xiyonat qilib erga xiyonat qilib yurganlar bor bular ko'rmadingmi shayton shu ahvolga solganini ko'rib turib yana san shuni ketidan yurasanmi san shuni hayotini orzu qilasanmi deb malomat qilsa kim najot beradi bizga kim yordam beradi birodarlar ikki dunyoda rahnamoyimiz ikki dunyoda puchtia panohimiz bu olloh bizga hamma narsani berdi yo'qdan bor qildi onani qornida nutfaydik jirkanch badanga tegsa kiyimga tegsa xotirjamlik nimasiiini bilmasldik to yuvmaguncha g'usul qilmaguncha qarang shundan tozalamaguncha g'usul qilma ibodatiz ham ibodat emas junub holatda nas holatda yuraveradi inson shundan poklanasiz shuni ketqizasiz ko'ngliz xotirjam bo'ladi badaniz namozga ibodatga tayyor bo'ladi o'sha suvdan yaratdiku kim yaratdi bu bizlarni o'sha nutfadan onamiz qorniga ilashtirib bizlarni o'sha joyda qopli suvni ichida shakl berib dunyoni tilla kumushi bilan sotib olib bo'lmaydigan a'zolarni berayotganda bu a'zolarni tanalarini berayotganda mana bu badbaxt dushman bizga nima qilib beruvdi nima bizlarga karomat ko'rsatuvdi shunda ham do'stni tanimaymiz onani qornidan o'lik tug'ilganlar qancha chala tug'ilganlar qancha A Alloh taolo bizni but to'rt muchamiz sog' holatda tug'dirib dunyoga sog' holatda tirik holatda keltirib dunyoga kelishimiz bilan onamizni qornidan oppoq sutni chiqarib og'zimizga rizq qilib qo'ygan do'stimiz edi bu badbaxt bizga nima qilib berundi onamizni mehribon qilib otamizni mehribon qilib bizlarni boshida ko'taradigan ardoqlaydigan qilib qalbiga mehr bergan bizlarni ko'z qorachigiydigan asraydigan qilib ota ona oilada nikohli oilada tug'dirgan do'st eydi bu badbaxt nimaga nima xizmat qilib beruvdi axir bizni nikohli oilada tug'ilishimizni xohlamas edi bu hech kimni nikoh bilan tug'ilishligini xohlamas edi bu dushman bizlar shuni bilib ham turib bugun dushmanga yuramizmi shuni rozi qilamizmi shuni xursand qilamizmi inson huzuriga farishtalar kelganini bilsin huzuriga shayton kelganini bilsin dedi. shaharda g'unchada abdulloh qori dadam telpakchi olloh rahmat qilsin allohni valiy do'stlaridan shu gapni ko'p aytardi farishtani kelganini biling shaytonni kelganini biling derdilar mana tasavvur qiling birdan o'tirgan joyingizda xayolingizga yaxshiliklar kela boshladi. bir quron o'qib qo'yiy bitta qur'on talovat qilib qo'ying, bir ikki oyat bir ikkipor o'qib qo'ying, qur'on takror qilib qo'ying. bir tasbih olib zikr qilib qo'ying. hozir ko'chaga chiqamanda 2 kilo yaxshi go'sht olib ota onamga chiroyli ovqat qilib beray degan xayollar kelyapti hozir bir to'rtta non olamanda 2 kilo navvat bilan singlimni ko'rib kelay jiyanlarimni kasal deb eshitgundim singlimni mazasi yo'q edi bir tog'amni ziyorat qilib kelay ammamni ko'rib kelay mana u qo'shni sal qiynalib qolibdi shunga yordam beray sadoqat qilay shoshillar kelyapti demak bilingki atrofingizni farishtalar o'rab turar ekan farishtalar o'rab turgan payt o'sha inson hayoliga fikriga yaxshiliklar kelaverar ekan yaxshilik qilgisi kelaverarekan endi o'tirgan joyigizda asabiz buzilyaptida voy boya anui qo'shning sanga anui dedimi shuni dedimi san indamadingmi shunga kecha anuvni qilgan gapini qara gapirgan gap hammani oldida sharmanda qilib sani nima ahvolga soldi birdan yomonliklar kelyaptida bir birovga urgisi kelyapti bir ta'zir bergisi bilingki atrofizni shaytonlar o'rab olgan uni nima uni nimadan qutulamiz azu billahi mina shaytonir rojim havla vala qorda dam aytardilarki ey badbah, o'zi zo'rg'a tetapoya qilib yuribman zo'rg'a yuribman ibodatlarim chala hayolda o'qiyapman jaynamozga jay jasadni qo'yib hayolim sayr qilib ketyapti bozor do'konlarga bir ahvolda namoz o'qiyapman ro'zam bir ahvol mani qo'ygin ey badbaxt mani tinch qo'y mani bezovta qilmagin deb shaytondan panoh tilang derdilar qirg'izistonda bir birodarimiz bor amakilari bolalarni so'kar ekan hey badbaxtlar ey namoz o'qilaring ibodat qillaring farzandni namozi qabrda yotgan ota onaga dasturxon bo'lib borar ekan savob bo'lib borar ekan shu farzandni duosidan ota onani darajasi ko'tarilar ekan gunohlari kechirilar ekan sanlar namoz o'qimasalaring erta biza qabrga kirganda qabrni turpog'ini yalab yotmaylik badbaxtlar namoz o'qilaring der namoz o'qimagan farzand namozni eslamagan farzandni ona ota onasi turpoq yalamay nima yalaydi asal yalaydi qaymoq yalaydimi qo'limizdan kelgani shuku boshqa nima keladi qani qo'limizdan o'tgan otamizga har kuni bir taom olib oliborib berolmasak borgan taqdirda uni qabrga uzatolmasak uzatgan taqdirimizda uni yey olmasak nima o'zi nima bilan qilishimiz kerakku ki, ota onani bizlarga shuncha qildi porini qildi yetgancha qildi oxirgi kuchini ham bizlarga sarf qildi oxiri aqlini ham bizlarga sarf qildi bolam tinchmisan bolam tinch bo'lsang bo'ldi endi biz noinsoflar shu ota onamizga bugun nima qilib beryapmiz lo shu namozda duo qilib olmasak qo'limizdan shu kelmasa nima keladi qo'limizdan abdulloh ibn muborak degan zot o'tganlar shu zot islom lashkari safida turib kofirlar lashkariga qarshi jang jihod safida turibdi hali jang boshlanmagan atrofdagilardan so'rayaptilar ey birodarlar mana shu jihoddan ham ko'ra savobliroq amal borligini bilasizlarmi deb so'rabdilar atrofdagilar ey abdulloh axir hozir jang maydonida turibmiz jang safida turibmiz birozdan keyin jang boshlansa bir dushmanga ro'para kelib bizni bir zarba bilan o'ldirsa shirin jonimizdan mahrum bo'lamiz ayollarimiz beva farzandlarimiz yetim jigarlarimiz bizlardan ayilib shuncha musibat bo'ladi bundan savobliroq amar borligini bilmaymiz eshitmaganmiz eng savobli ish shu jihod abdulloh ibn muborak aytdilarki sizlar bunaqa savob bor ekanligini bilmasanglar man bilaman dedilar yaxshilab qulog'inglarga einglr yaxshilab eshitinglar qaysi amal ey abdulloh devdilar abdulloh muborak aytdilarki ona ona hammamiz onadan tug'ilganmiz osmondan tushmaganmiz bilib olinglar ona tuan hammamizga shu xizmatni qilgan shu xizmat evaziga bugun savlat to'kib yuribmiz ona yarim kechada shirin uyqusini buzib kimga yoqdi ayinga kimga yoqadi uxlayotibmiz yarim kechada muhim bir xabar bilan uyg'otsa ham yoqmaydi yoqmaydi bizlarga uyqumizni buzganligi yoqmaydi endi ona o'zini ixtiyori bilan uyquni buzib bolamni usti ochilib qolmadimikan bolam sovuq qotib qolmadimikan oyog'i ochilib qolmadimikin deb uyqudan turib shu bolasini ustiga bir adyal bir ko'rpani shundoq sopib yopib qo'yishligi bizni mana shu jihodimizdan ko'ra savobliroq dedilar bittalar turib aytinglar baraka topgunlar man onam bag'rida katta bo'lganman to man o'zim sovuq qotishlik nimaligini ustim ochilib qolganda sovuqni his qilib o'zimni ustimga odeyal tortib oladigan yoshga yetgunimcha onam bechora mani ustimga bir ming marta bir yarim ming marta man sanaganman ustimni yopib qo'ygan degan odam bormi dunyoda sanagan bola bormi sanamagan man bolamni ustiga ming marta bir yarim ming marta ustini yopib qo'yganman to o'zi katta bo'lguncha Men bolamni to ko'kragdan ajratgunimcha 1000 marta turib kechqurun emizganman degan shu xizmatni sanagan ona bormi dunyoda yo'q buni sanab qilmaydi xohlaysan lillo qiladi shundoq ekan onalarimiz bizar ustimizga nechta marta yopganini sanolmagan biz onalarimiz bizni ustimizga yopganini sanamagan hozir o'sha onamizga nima qildik bizlar o'sha ustimizni yopib qo'ygan onamizga nima qildik sovuq tushib qoldi ona mana bu odеyялni sizga oldim deb arzimagan pulga hozir zo'r одеyял beradi bitta оdeyяl olib kelib berdikmi ona manga borizni berib borizni kiydirdiz mana bu nimchani kiyib oling mana bu jimpirni kiyib oling deb shu hafta o'tgan hafta shu o'tgan oy bitta nimcha olib kelib bergan oranglarda bormi dada mana bu to'nni kiyib oling machitlar ochildi mana jamoatlar ochildi ustizdan yomg'ir yashin o'tmasin deb bitta chakmon bitta to'n kiygizganingiz bormi orangizda olib kelyapmizu hali tagini bulg'ayotgan nevaramizga borini olib kelyapmizu so'ramasa ham olib kelyapmizu velosipedi bormi mashinasi bormi o'yinchog'i bormi tashyaizu hammasini bolam shamollamasin deb jempirini olib kelib qo'ydik kurtkasini olib kelib qo'ydik otaga kim qiladi otaga kim beradi onaga kim beradi iymoni bilan taqvosi bilan shariatga bo'lgan amali bilan axloqi hasana odobi bilan go'zal bir yigit odobga ega bo'lib turib man yigitman desa haqiqiy yigit mana shu debdilar lekin unda hech vaqo yo'q iymon ham yo'q ixlos ham yo'q amal ham yo'q ibodat ham yo'qda ha man palonchi qorilarni nevarasiman man, man palonchi olimlarni chavarasiman degan yigit yigit emas debdi ishonma otangga qolma talabdin qiyomatda so'ralmasdur nasabdin deydilar qiyomatda e falonchi olimni o'g'li kelib qolibdiyu palonchini navorasi kelib qolibdiyu demas ekan har bir insonni o'zini mavqe amaliga o'sha dinga bo'lgan muhabbatiga allohni oldidagi burch vazifalarga qarab turib muomala qilinar ekan bugun farzandlarimizni jahannamdan saqlaydigan bo'lsak saqlanishlik uchun bugun nima qilyapmiz xudoni tanitdikmi tanityapmizmi ollohni sifatini biladimi oldingi safar kelganimizda mana shu yerda birodarlar bor uch yashar bola tili hali chiqmagan to'liq chiqmagan olloh taoloni to'qson to'qqizta Allah sifatini bidirlab aytib berdi uch yashar bola mana bu bolalarga mehnat qilingan bu bolalarga hafsala qilingan vaqt ajratilingan kerak bo'lsa biz o'zimiz ham ahli ilm sifatida hozir to'qson to'qqizta sifatso'rasa man aytib berolmayman masalan kim aytib bera oladi ichinglarda ollohni to'qson to'qqizta toksa sifatini demak boyagi uch yoshar bola tili kelishib kelishmasa ham ollohni to'qson to'qqizta toksa sifatini yoddan biladi birma bir, bir aytib beryapti tartib bilan aytib beryapti endi boyagi yosh bola ollohni nazdida mana shu sifatni bilmaydigan insonlardan ko'ra qadri balandmi hurmati balandmi ollohga yaqinroqmi albatta yaqinroq kelajakda xudo xohlasa mana shu insonlar mana shu samarqand diyorini musulmonlarga din ilmini o'rgatadigan ularga shariat ilmini beradigan haqiqiy ustozlardan bo'lib yetishadi xudo xohlasa din xodimi shariatlar b'ib mehrobni obod qiladigan haqiqiy insonlar bo'lib yetishadi agar ota onasi bundan keyingi faoliyatda ham shu farzandiga shu imkoniyatlarni bersa mana unda qilib farzandlarni saqlaydi kechaginda internetda bilmayman shevasidan buxorolik shekil bir ayol marufda ishlar ekan beparosat o'qituvchilarga topshiriq qilyapti machitlarni eshigiga borib bolalarni kirgizmaysizlar qaysi bir masjitga qaysi bir bola kirsa man sizlarni kechirmaymanmish san kimsan san kimsan o'zingni bilsangchi ki, san kimsan hali kechirishlikka kim loyiqmisan san muhtaram prezidentimiz olloh umrlarini uzoq qilsin ota onalarni xudo rahmat qilsin qur'on o'qigan boladan hech qachon yomonlik chiqmaydi deb turibdilar qayerda ko'rdingiz <laughs> qur'on o'qigan boladan yomonlik chiqqanini qayerda ko'rdingiz qur'on o'qigan bolani narkomanlar bilan birga yurganligini tungi klublarda yurganligini mana namanganda uch marta ushaldi o'n birinchi sinf bolasi tungi klubda yarim kechada uch marta ushaldi a nega san o'sha tungi klubni eshigiga qo'yib qo'ymayapsan o'qituvchilaringni shu joyga kirmasin shu joyga bormasin yana nima deydi masjidlarga bormasin bularni hozir qaytarib olmasak masjiddan deydi keyin qaytarib bo'lmaydi deyapti go'yoki bir pisqi pasodni joyi masjid ollohni bayti gunohlarni urug'ini sochadigan insonlarni izdan chiqaradigan bir maskan nazarda qarayapti buxoro qanaqa joy bo'lgan qanaqa maskan edi samarqand sayqali roi zaminas buxoro markaziy islomi dinas degan joy edi eng muqaddas joy buxoro deng butun dunyo ta'zim qiladi tiz cho'kadi buxorolikman deng o'shandoq joy bo'lgan lekin bu holatga kim soldi mana shu ayolni bobolari solgan buvalari shunaqa inson ates bo'lgan bular endi shu ayolga mani taklifim shuki bir yuz o'n to'rtinchi suray baqarani bir yuz o'n to'rtinchi oyatini o'qisin bu badbaxtlarga nima va'da qilinyapti ollohni masjidlaridan to'sadigan bandalarni ollohni mashitlaridan to'sadigan ollohni zikrini to'xtatadigan mashidlarni harob qiladigan bandadan ham ko'ra zolimroq kimsa bormi deyapti zolimlarni zolimi deyapti undan zolim inson yo'q o'zi aslida endi olloh taolo aytyaptiki ularga mana shu dunyoni o'zida azob bor deyapti xorlik bor deyapti dunyoni o'zida xorligini ko'radi man ikkita uchta o'sha paytlarda kommunist bir o'qituvchilarni oxirgi o'lim sotida guvoh bo'lganman o'shalar oxirgi nafasida yig'lagan armoni shu bo'ldiki biz o'qituvchi edik bizga birov majbur qilmasa ham machitdan qariyalarni so'kib haydab chiqarib otni kallasiday qulf osganman mana azobini men ko'ryapman deb qon yig'laganlarni ko'rganman xor bo'lib tanasi yotganlarni ko'rganman bularga mana shundaq azob bor o'ylamasin bu hech narsaga erisha olmaydi hech narsaga erishganemas erishsa mundan battar zamonlarda erishardi o'sha kommunistlarni pichog'i yalang'och paytda erishardi Erisha olmaydi. endi erisha olmaydi. chunki alhamdulillah siyosatimiz rahbarimiz din uchun ne ishlar qilyapti qanaqa masjidlar islom sivilizatsiya markazi hadis shunoslik oliygohlari hamma mana shunga bu mana buxoro mir arab madrasasini oliy ta'limga aylantirib hammasi nima uchun shu xalqimizni dini, diniy dionatini o'rganishlik uchun islom universitetida qancha faoliyatlar bo'lyapti xalqimiz yigitlarimiz ilm o'qiyapti islomni o'rganyapti tarixini o'rganyapti mohiyatini o'rganyapti endi shundoq zamonda nimaga no? no, no erishadi axir hozirgi kundagi yoshlarimizni Suriyalarga borib jangalar qatoriga qo'shilganligi shu ilmsizlik oqibati kasofatidan emasmi ularni machitdan to'sganligimizni emasmi? hozirgi uylanayotgan yigitlar olgan xotinini 2-3 oyda taloq qilayotganligini kasofati shu diniy ilmga masjidga bormaganligini kasofatidan emasmi bizlar ularni to'sganligimiz kasofatidan emasmi Men <türüldü> aytamanki <türüldü> <türüldü> o'sha joyi imomlari mana shunaqalar bir hisobga olib qo'ysin mana shunaqa ayollar bir hisobga olib qo'yish kerak ertaga o'lim degan narsalar bor janoza degan narsalar bor bugun musulmonni yo'lini to'sib musulmonlarni taraqqiyotiga bollarini ilmsiz shariatsiz o'sishligiga bu xizmat qilayotganlarni janozasi ham bor ertaga o'qib shu ahli ilm yariydi unga shu diniy ilm egasi yariydi din o'qigan olim yariydi uni janozasiga uni duo qiladigan ham ketidan taborak o'qiydigan ham uni orqasidan duo shu ahli ilm manga qolsa otib yuborsa man bunaqalar janozasini o'qimayman o'qimayman man bunaqa janozasini andijonga bordik paxtaobod degan joyga chegaradosh qirg'izistonga shu noovqatda bir maktab o'quvchisi bir beshinchimi oltinchi sinf o'quvchisi mascjidda yotib de, machidda xizmat qilib qarab maktabga masjiddan borar ekan macjitdan maktabga hali maktabdan masjidga kelar ekan o'sha yerda xizmat qilib namozini o'qib qur'on yodlab haligi endi harakat qilayotgan ekan o'qituvchisi uchastkavoyga yozib beribdi shu bolani uchastkavoy kelibdi qani o'sha bola mana debdi qarasa bir chiroyli bola oppoq usti boshi toza yoqada kir yo'q birinchi yoqasini ko'ribdi mundoq yoqasini kordum. yoqa top toza yengini ko'ribdi yengi top toza kiyimida birorta joyda g'ubor chang yo'q bolam maktabda o'qiysanmi maktabda o'qiyman maktabga borasanmi har kuni boraman dars qoldirmayman qani manga haligi kundaligingni berchi desa hammasi beshimush bitta to'rti ham yo'q ekan namoz o'qiysan mha namoz o'qiyman quron o'qiysan ha, qurondan ham yodlayapman hammasi joyida o'qituvchilaring sandan rozimi to'polan yo'qmi yo'q rozi haligi o'qituvchig aytibdida uchastkavoy qarang iymonli ekan alloh rozi bo'lsin maktabingda yana shunga ya, o'xshagan o'quvching bo'lsa manga ko'rsat debdi bormi birorta debdi nimaga din insonni mas'uliyatini his qildiradi mas'uliyatli qilib tarbiyalaydi vatan oldida xalqi oldida robbisi oldida payg'ambari oldida kitobi dini oldida ota ona oldida qarindosh urug' oldida qo'ni qo'shni hamma haq huquqlarini to'liq insonga tasavvurini go'zal qilib tarbiyalaydigan yo'nalish bu din ilmi birodarlar hozir ko'chada narkomanlar dindan xabari bormi nima uchun shuncha korrupsiyaga qarshi kurash bo'lyapti davlatimiz rahbari qaqshatqich kurash qilyapti korrupsiyaga har qandoy sharoit mana yaqinda imtihon test imtihonlari bo'ldi to'g'rimi abituriyentlardan sakkiz ming dollar o'n ming dollar o'n ikki ming dollar olayotganlar o'shalar dindan xabari bormi shularni umuman xabari yo'q zarracha xabari yo'q o'sha şey korxonalarni cho'ktirib yeb bitirayotganlarni birortasi diniy ta'limga yaqiniga ham yuramagan dinimizda xiyonat dinimizda birovni haqqi dinimizda poraxo'rlik dinimizda sudxo'rlik degan narsalarni bilmaganlar mana shu ishlarni qilyapti erta biz bugun bolalarimizni diniy ta'limdan to'ssak masjidlarga borib turib o'sha şey ahli ilmlardan suhbatlar ma'ruzalar eshitilmasa u bechora dinini kimdan o'rgansin qayerdan o'rgansin mayli o'sha masjidga borayotgan bola san uni salohiyatiga qara maktabdagi darsiga qara harakatiga g'ayratiga qara agar haqiqatda qoloq bo'lib bor bahosi ikki bo'layotgan bo'lsa eng odobsiz o'sha maktabda butun hamma yog'i ostin usun qilayotgan bo'lsa unda gapir mana masjidga borib mana shu bola shunaqa bo'lib qoldi deb ayt uni o'sha yoqasida. butun dunyoga ustozlik qilgan yurtimiz ulamolari allomalari qanaqa soha bo'lishidan qat'iy nazar oyat hadismi falakiyotmi tibbiyotmi ibn hammalari oldin kalomi qur'onni yodlab qoriy muratdab bo'lib din ilmlarini o'qib bilib ana undan keyin o'zlarini sohalarida mashg'ul bo'lgan zotlar birortasini aytsinchi o'sha şey, muttaham aytsinchi mana shu zot mana shu inson din ilmini o'qimasdan shu darajada mashhur bo'lganini aytsinchi birortasi mumkin emas unaqasi yo'q yurtimizda yo'q ayniqsa hammalari mana shu din ilmini o'qib din ilmidan nazar topib din ilmidan mavqe topgan zotlardir o'shaning uchun bu narsalarga bizlar bir fuqaro sifatida erkin bir munosabatimizni bildirish kerak xatoligini noto'g'ri yo'lga ketayotganligini noto'g'ri targ'ibot qilayotganligini biz aytib qo'yishligimiz kerak chunki o'sha firavnham agar mani qaytaradigan odam bo'lganda xudolik davosini qilmadim deydimi erta bular ham mayli nechi yil o'tirar bu lavozimda qancha o'tiradi ketadi bir kun o'ladi bir kun o'sha oxiratdan qutqarib qolishlik uchun bu narsalarni bizlar to'g'ri munosabatda etib qo'yishligimiz kerak birodarlar endi o'zimizga kelsak mana har xil yoshdagi insonlar o'tiribmiz alhamdulillah musulmonmiz birorta g'ayri din oramizda yo'q to'g'rimi bugun bizni ilmiy salohiyatimiz ilmiy daraja derece...